Xon gilamda chegirmaga hojat yo'q, sababi narxlar anchagina arzon. Marhamat, tanishing. Ro'zg'orbob gilam eni 3,5 metrli, oldingi narxi 175 ming so'm sotilgan, hozirgi narxi 148 750 so'm. Har xil razmer va расцветка lari bor. Mayin ipli gilam eni 3 metrlik, oldingi narxi 225 ming so'm sotilgan, hozirgi narxi 189 ming. Barcha o'lchamlari bor. Yana bir Gold nomli gilam eni 3,5 metrlik, oldingi narxi 300 ming so'm sotilingan, hozirgi narxi 245 ming so'm. Yana bir qalin chekkalari кожа li gilam eni 3,5 metrli, oldingi narxi 350 ming so'm, hozirgi narxi 304 ming 500. Har xil расцветка lari bor. Ro'zg'orbob gilam 3 ga 4 razmerdagisi 510 ming so'm. Кожа li popili gilamimiz 3 ga 5 razmerdagisi 1 million 305 ming so'm. 3 ga 4 кожа li popili qalin gilam narxi 1 million 44 ming so'm. Совместный 3 ga 4 gilamimiz narxi 1 million 500 ming so'm. Ipak nomli 3,5 ga 4 gilamimiz narxi 1 million 400 ming so'm. Bizdagi gilamlarni muddatli to'lovga ham xarid qilishingiz mumkin. Barcha aytilgan narxlar rost. Batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling.